toshkent 1999 yil 16 oltinchi fevral terroristik <laughs> akt sodir etildi <laughs> bu qabofatning ustida <laughs> <laughs> <Ir -Katar Devlet gülüyor> turganlarning sovuq nishoni bir qator davlat idoralari va shaxsan islom karimovga qaratilgan edi portlash sodir bo'lgan paytda vazirlar mahkamasi binosida majlis o'tkazilishi va ushbu majlisda mamlakat prezidenti islom karimov ishtirok etishi kerak edi 1998-2000 yillarda o'zbekiston respublikasi prezidenti matbuot kotibi bo'lgan azamat ziyo o'sha mudhish kunni shunday eslaydi taxminan bir <laughs> o'n beshta kam o'nlarda avtomatdan otilgan o'q ovozini eshitib qoldim keyin men prezidentdan soqchilardan birdan so'radim prezident keldilarmi yo'qmi shunda u aytdiki deyarli kelib bo'ldilar keyotr mashinada kelib bo'ldilar man pastga qarab yugurdim shunda taxminan shu uchinchi qavatlarga oha zinasiga yetganimda judayam kuchli portlash sodir bo'ldi portlash sodir bo'lgan o'sha daqiqalarning o'zidayoq xavfsizlikni saqlash idoralari ichki ishlar va o't o'chirish xizmati xodimlari voqea joylariga yetib borishdi va o'z burchlarini teskor ravishda ado etishga kirishdilar shu o'n oltinchi fevral şey kuni shu portlash yuz bergan paytda man o'zim xonamda o'tirgandim portlash ovozini eshitishim bilan darrov dispetcherlar man ulandim sababini so'radim nima bo'ldi ular aytdiki portlash bo'ldi deb shu hayajonblan turib ularga darrov nima komanda berdim portlash bo'lgan joyga yongi o'tirish mashinalarini jo'natinglar deb o'zbekiston tarixiga yozilgan o'sha fojiali kunda begunoh vatandoshlarimiz halok bo'ldi yuzlab insonlar yaralandi mana shu vaziyatda birinchi o'tiruvchila etib evet. bori bizlarni asosiy birinchi vazifamiz bularni aniqlab ularni qutqazishdi qayda edik ichkarida ichkaridan chiqib shu portilash boshlanganda chiqib kelayotgandikd odamlarn u yoqqa bu yoqqa qochinglar nima bo'lyapti deb kelsak u yerda ochishma bo'layotgan ekan o'shanda ikkita qoninda an ba o'q edim mana bu yerdan bitta o'qib bittasi bu yerdan bu yerdagi o'qni buyoq tomondan olishgan bu yerdagi o'qqi mana bu o'rtani yorib olishgan prezidentni mashinalari shular kelib bir necha o'n metr qolganda shu portlash yuz bergandan keyin orqaga qarab qaytib ketdi degandan keyin man e, prezident devoriga qarab ketdim eng qizig'i prezidentni kabinetidagi oynalar zirixlangan oynalar taram taram bo'lib qolgan o'sha ahvolni ko'rgandan keyin man aytdim islom aka boshqa joyga o'tasizmi balkim boshqa xavfsizroq joyga desam islom aka aytdilarki san bu gapni bir marta manga gap gapirding boshqa gapirmagi bu nafaqat manga qaratilgan manga qarshi qilingan xuruj bu eng avvalo xalqimizga davlatimizga mustaqilligimizga qarshi qaratilgan harakat har qanaqa sharoitda nima bo'lmasin o'z hayot prinsiplaridan man voz kechmayman lekin yana mashinaga o'tirib holdan ko'chaga chiqdilar kartej chapga mustaqillik maydonia qayil u voqea joyiga yetib borishni o'z vazifasi deb bildi har qanday xavf xatarning sharpasidan cho'chimay ishonch va qat'iyatlik bilan kirib keldi zero bu paytda tinchlik kushandalarining qo'poruvchilik harakatlari hali tinmagan poytaxtning yana bir nechta nuqtalarida portlashlar sodir bo'layotgan lekin u o'sha kuni o'z tamoyiliga ega haqiqiy karimovning xarakterini yana bir borrsat Voqe ro'y bergan joylarni ko'rgandan keyin intervyu beradigan bo'ldilar mana o'sha intervyu bo'layotgan paytda bo'yotgan paytda orqa tomonda yana bir portlash yuz berdi mana shu binoda shikastlangan kerak bo'lsa yarada shularni hammasini gaplashib ularni oldini olish kerak xalqimizga aholimizga murojaat qilib aytmoqchiman mana shu joydan turib vohima bo'lmasin agar menga yordam bermoqchi bo'lsangiz agar vohima bo'lmasin kuchimiz yetadi bularni hammasini aytaylik joy joyiga qo'yish kerak bo'lsa bu muddahmlarni nafaqat joyiga qo'yish qo'lini kesib tashlashgan qurbimiz yetadi kuchimiz yetadi xalqimiz shuni bilsa shu voqea 100 bergan kul paytlarda daqiqalarda man u kishini shijoat mardlik qo'rqmaslik o'ziga bo'lgan ishonchi kuchaygan bo'lsa kuchayganligini ko'rdim susayganligini ko'rganan aynan o'sha kuni demak vazirlar mahkamasinin yillik majlisi bo'lishi kerak edi shu majlis baribir bo'ldi soat birda oliy majlis binosida bu bizni prezidentimizni bizni yurtboshimizni shu xarakterini ochib beradigan jihatlardan biri deb o'ylayman manday odamni o'zgartirib bo'lmaydi odamlar har xil bo'ladi borki ko'ndirish mumkin borki eytaylik qo'rqitish mumkin borki aytaylik uni mana shunday harakatlar bilan yo'lidan qaytarish mumkin mana o'zgartirib bo'lmaydi man mana shunday odamman mana shu tinchlik mana shu barqarorlik ertangi kunimizni himoya qilishga man jonimni berishga tayyorman bu bekor gap emas bu qalbimdan butun vujudimdan gapiradigan gap, gap. endigina bo'y cho'zayotgan yosh nihollarni o'z yo'lidan adashtirib oqimlariga tushirib olmoqchi bo'layotgan o'sha aqidaparastlarning yovuz maqsadlarini yo'q qilish uchun islom karimov bor kuchini safarbar etdi yoshlarni bermaymiz hech kimni qo'liga yoshlarimizni himoya qilamiz nima uchun bizlar qanaqadir aqidaparastlar yovuz <laughs> niyatlar bilan yurgan odamlarni qo'liga man o'zimni bolamni berishim kerak mani fikrim bo'yicha o'zbekistonda yashayotgan million million yoshlar o'zimni bolam o'zimni farzandim begunoh odamlar o'lib ketdi nima uchun <laughs>